Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Azizler, hammamızga malum ki bizning dinimiz insoniyatga ham bu dunyo ham oxirat baxtini, saodatini ta'minlash uchun Alloh subhanahu va taolo tarafidan hidoyat qilib yuborilgan ta'limotlar to'plamidan iboratdir. Bu dindagi har bir buyruq yoki qaytariq faqat va faqat siz bilan biz ojiz bandalarni baxtimiz, saodatimizni ta'minoti uchun qaratilgandir. Yaxshiliklarni barchasini jalb qilib, yomonliklarni barchasidan chetlashimiz uchun yo'l-yo'riq ko'rsatmalar to'plami bo'ladi dinimiz ta'limotlari. Ana o'sha ta'limotlarni har biriga qilgan amalimiz o'zimizni saodat sari bir qadam yaqinlashtiradi. Bu ta'limotlardan uzoqlash esa har xil noxush holatlarga olib kelishi bor. Ana o'shandek holatlardan bittasini men ushbu suhbatda siz azizlarga qo'ldan kelganicha tushuntirib berishga harakat qilmoqchiman. Alloh subhanahu va taoloning o'zi bu ishda yordamchi bo'lsin, ta'minotchi bo'lsin, oxiri baxayr bo'lishini nasib qilsin. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'z hadisi shariflaridan birida aytadilarki, zinhor va zinhor ikki balog'at yoshidagi ikki jinsdagi shaxs yolg'iz qolmasinlar. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, uchinchilari shayton bo'ladi, deydilar. Ya'ni balog'at yoshidagi bir erkak jinsiga mansub va yana bir ayol jinsiga mansub bo'lgan shaxslar xoli joyda yolg'iz qolib birga turishlari haromligi aytilyapti bu hadisda. Va shu bilan birga agar shunday bo'ladigan bo'lsa, uchinchilari shayton bo'lib, ikkovlarini vasvasa qilib, noto'g'ri yo'lga boshlash xavfi borligi ham uqtirilmoqda. Mana shu nabaviy ko'rsatmaga islom ummati doim amal qilib kelgan. Ana unashtirilib, nikoh bo'lib, to'ylari bo'lib birga halol pok yashash baxtiga muyassar bo'lganlaricha haligi nomahram odamlar iloji boricha yolg'iz qolmaslik harakatlarida bo'lganlar. O'sha vaqtlarda eski kitoblarda jismonan, ya'ni jismlari bilan yolg'iz qolishlari harom bo'lsa ham, maktub orqali aloqa qilsalar bo'ladimi degan savol berilganda ulamolar bir ovozdan yo'q, bo'lmaydi. Chunki bu ham borib-borib maktub vositasi bilan jismonan uchrashuvga, u yolg'iz qolish va oxiri kutilmagan noxush holatlarga duchor bo'lish xavfi borligidan harom narsaga oboradigan narsani o'zi ham harom qoidasi asosida man qilingan deb aytilgan. Hozir jismonan bir-biri bilan yaqin bo'lmay turib aloqa qilish vositalari ko'paydi. Telefon, qo'l telefoni, elektron pochta, kompyuter va ijtimoiy tarmoqlar kabi vositalar bilan dunyoning qaysi burchidagi shaxslar bir-birlari bilan aloqa qilishni istasa, bemalol aloqa qilmoqdalar. Ana o'sha yuqoridagi savolni bu yerda ham takrorlaydigan bo'lsak, demak, umumiy qoida nomahram kishilar bu borada ham xoli qolishlari va shariat ruxsat bermagan ma'nodagi suhbatlar, gap-so'zlar, ma'lumot almashishlari durust emasligi kelib chiqadi. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, hozirgi kunda ba'zi bir kishilar mana shu tarmoqlar orqali aloqa o'rnatib, shariat harom qilgan ishlarga o'tishni o'zlariga ep ko'rmoqdalar. Bu esa g'oyatda
achinarlidir. Mana shuning oqibatida fahsh ishlar ko'payib, ayniqsa oilalar buzilishi avj olib borayotgani hammamizni yuqori darajadagi tashvishimizga aylanib bormoqda. Manga savol-javoblar bo'limida saytimizda kelayotgan savollarni va mulohazalarni, takliflarni bir qancha qismini xuddi shu mazmundagi maktublar tashkil qiladi. Turli uchrashuvlarda, qabul paytlarida odamlar bilan bo'layotgan suhbatlarda ham mana shu holatdan afsuslanish, bu holatdan kelib chiqqan noxushliklardan tortilayotgan azob-uqubatlar to'g'risidagi ma'lumotlar, gap-so'zlar ko'payib bormoqda. Qabulimga ikki inson kirib o'tirib, birlari nihoyatda og'ir bir holatda titrab qaqshab turibdi. Yonidagi kishi: "Taqsir, bu kishini hozir gapiradigan holati yo'q. Gapini men aytib bersam bo'ladimi?" deb so'ramoqda. "Men xo'p, ayting" dedim. "Bu kishi meni ukam bo'ladi. Men akasiman. Boshimizga yetgan musibat shuki, buning ayoli, o'zlarining 3 ta farzandi bor. Qo'l telefonida begona erkaklar bilan gaplashayotganini bilib qolgan. Poylab uchrashuv belgilashib borib uchrashib turganda ushab olgan. Shuning uchun hozir o'zini qo'yarga joy topolmayapti. Shuning uchun bu ma'noda biz sizdan maslahat so'rab kelganmiz" degan axborotni bermoqda. O'ylab ko'ring endi. Umid bilan nikohlangan, bir yostiqqa bosh qo'ygan, 3 ta farzand topgan. Ana endi shu telefonni, qo'l telefonini kasofatidan ayol qandaydir yo'l bilan begona erkak orqali telefonda gaplashishni boshlagan. Gaplar sekin-sekin jiddiylashib borgan. Oxiri uchrashuvlar boshlangan. Ana o'shani er payqab qolib borib, uchrashuv joyida ikkovini ushab olgan. Ana shariatni bitta ko'rsatmasi. Balog'at yoshidagi nomahramlar bir-birlari bilan xoli qolmasin degan hadisga xilofni oqibati. Albatta, bu bitta misolgina xolos, lekin bunga o'xshaganlar juda ham ko'p. Har kuni yo ko'ramiz, yo eshitamiz, yo xato o'qiymiz, yoki boshqa holatlar bor. Ana shuning oqibatida oila buzilyapti. Bir ayol menga yozmoqda. Savol-javoblar bo'limida saytimizda kelgan xatlardan biri. "Oxirgi paytlarda deydi, erim aynib qoldi. Kechalari uxlamay kompyuterni oldida o'tirib chiqadi. Bu ish avj olgandan keyin men ham tashvishga tusha boshladim. Keyin paylab turib, sekin ochib qarasam, erim nomahram ayollar bilan eri xotin gapiradigan gaplardan ham o'ta gaplarni gapirib aloqa qilyapti ekan. Uni ustida ushlab olib janjal qildim. Men sen bilan ajrashaman dedim. Janjalimiz avj oldi. Keyin u tavba qildi. Men adashibman, kechirasan. Endi bundan keyin hech bunaqa ishga qo'l urmayman" dedi. "Men bolalarimni yuzasidan shular baxtsiz bo'lmasin deb kechirdim. Gapiga ishondim. Lekin 1-2 hafta o'tgandan keyin nev ko'z bilan ko'rayki, katta o'g'lim opa otam mana bu ishlarni qilayotgan ekan deb menga ko'rsatib turibdi. Men endi qanday qilib yashayman? Oilamda nima bo'ladi endi?" degan ma'noni gapiryapti. To'yiga 1 hafta bo'lib bo'lmagan kelinlar qo'l telefonida kim bilandir gaplashib, bekatga borib uchrashib turganda orqasidan yangi kuyov borib o'ynashi bilan ushab olyapti. Bular albatta hech kimga obro' keltirmaydigan narsalardir.
Shunga o'xshash hodisalar ko'payib boryapti. Bulardan nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bolalarga, o'quvchi bolalarga, yoshlarga ota-onalar qimmatroq telefon olib berishni, undan internetga kirish va boshqa vositalarni qulaylashtirishni, kezi kelganda pulni to'lab turishni yo'lga qo'yishlari mumkin. Lekin nima uchun bolasi, qizi, o'g'li o'sha vositalar orqali nima bilan shug'ullanyapti? Nima ish qilyapti? O'sha o'rnatayotgan aloqalari, olayotgan ma'lumotlari ilm uchun, ma'rifat uchun, o'zining shaxsiy sifatlarini, go'zal axloqlarini yaxshilash uchunmi? Yoki sharmsiz, uyatsiz rasmlarni ko'rish, videolarni ko'rish, axborotlarni almashtirish ma'nosida ketyaptimi? Mana bularga qarash kerak. Xususan kichik yoshdagi bolalar, maktab yoshidagi talabalar, boshqalarni ota-onalari qattiq kuzatishlari kerak. Ana shu axborot vositalaridan, qo'l telefonidan, kompyuterdan, elektron pochtadan va boshqa-boshqa holatlarda demak, juda xabardor bo'lib, faqat ularga yaxshilik, ilm, ma'rifat, odob, axloq, keraklik va zarur ma'lumotlarni o'rganishlarini tartibga solishda yordamchi bo'lishlari kerak, kuzatib turishlari kerak. Er-xotinlar, yigit-qizlar ham bu narsada juda ehtiyot bo'lishlari kerak. Hamma narsani o'rniga qo'yib, faqat va faqat yaxshilik uchun harakat qilish yo'lidan borishlari kerak bo'ladi. Yaqinda bir yosh ayol ikkita farzandi bor ekan, 2-3 marta menga xat yozdi. Juda baxtiyor edik deydi. Oramizdan qil o'tmasdi erim bilan. Nihoyatda go'zal hayot kechirar edik. Bir marta erim safarga borib kelgandan keyin o'z-o'zidan meni ko'nglimga xiralik tushdi. Yuragim siqilaverdi. Besabab nimaga bo'layotganini hech bila olmadim. Bir necha kun o'tgandan keyin kechasi uyg'onib ketdim. Keyin o'rnimdan turib borib erimni aloqa vositasini ochib qarasam, o'sha safarga borganda bir qiz bilan demak tanishibdi. U bilan aloqalari noshar'iy darajaga o'tibdi. Menga gapirmaydigan gaplarini unga gap qilib yozibdi, gaplashibdi. Shundan bizi hayotimiz zahar zaqqumga aylandi. Hozir nima qilishimni bilmayman. Erimni umuman ko'rishga ko'zim yo'q. Toqatim yo'q unga nazar solishga degan gaplarni aytib, oxirida shu ayol qizlarga 3-4 og'iz murojaatnoma yozibdi ekan. Ana o'sha kelinga men nasihat qilib, tushuntirish bilan birga agar o'zingiz ruxsat bersangiz, shu ayol qizlarga yozgan murojaatingizni internetga chiqarardik deb aytdim. U kishidan 1000 marta roziman degan xabar olganimizdan keyin bir ayol fig'oni deb qisqacha qilib shuni internetga chiqardik. Ana internetlarda mana shunaqa bir-birimizga odob, axloqda yordam beradigan ma'lumotlarni tarqatishimiz kerak. Noshar'iy, gunoh, oilani buzilishiga, kishilarni sharmanda bo'lishiga sababchi bo'ladigan axborotlardan, ma'lumotlardan, suratlardan, yozuvlardan chetda bo'lishimiz kerak. Doim ta'kidlab aytadiganimizdek, bu vositalar faqat yaxshilik uchun, xayr-baraka uchun ishlashlari kerak. Eng katta musibatlardan biri, ba'zi bir shu ishni qilayotganlar shariatda ana shu yolg'iz qolish balog'atga yoshidagi nomahramlarni birga yolg'iz qolishlari mumkin emasligini biladilar. Lekin telefon orqali, kompyuter orqali, ijtimoiy tarmoq yoki elektron pochta orqali qilsa bo'laverar ekan degan noto'g'ri tushunchani o'zlari qayerdandir topib olganlar. Bunga misol tariqasida o'zimga kelgan bir gapni ham aytib o'tay. Bir yigit menga erkak kishi xat yozdi. Xatda shu masalani ko'targan. Ijtimoiy tarmoqda bir dinimiz to'g'risida savol berayotgan qizni
savolini o'qib unga javob berdim deydi. Keyin yana savol keldi, yana javob berdim. Bora bora orada yozishmalarimiz ko'paydi. Har safar aqllik, idroklik savollarni beradi. Men ham bilganimcha javob berib, ancha demak savol-javoblardan keyin ma'lumotlar ko'paydi. Oxiri u qiz meni elektron pochtamdagi ma'lumotlar aralash-quralash bo'lib ketgan. Hech tartibga sola olmayapman. Siz bilsangiz tartibga solib bera olasizmi degan ma'noni aytuvdi. Men bilaman, yuboring tartibga solib beraman dedim. Deydi haligi kishi. U qiz yuborgandan keyin qarasa, oborayotgan aloqalarini 90% dan ziyodi noshar'iy aloqalar. Hayron qoldim deydi haligi maktub egasi. Mandan dini ma'lumotlarni so'rayapti. Dindorligini da'vo qilyapti. Lekin qilayotgan ishi faqat noshar'iy nomahram erkaklar bilan bo'lgan ana shunaqa besharim yozishmalardan iborat. Keyin men majbur bo'ldim, aytdim deydi singlim. Siz mendan dini ma'nodagi savollarni so'ragan edingiz. Menga yuborgan ma'lumotlaringizni 90% dan ziyodi nomahram dinga qarshi gaplar-ku bu. Din ruxsat bermagan gaplar-ku. Bu qanday qildi sizga jur'at qildingiz bu ishni desam, menga bunaqa gaplar elektron pochtada bo'lsa bo'laveradi deb aytishgan. Shuning uchun qilyapman, deyapti deydi. Mutlaqo noto'g'ri gap bu. Hech kim hech qachon hech qayerda telefon, qo'l telefoni, kompyuter, ijtimoiy tarmoq, elektron pochta kabi aloqalar vositasida noshar'iy ishlarni qilsa bo'ladi. Nomahram bilan aloqa oborib, bemaza, bo'lmag'ir, sharm hayosiz gaplarni yozish, aytish, ko'rish va boshqa ishlarga ruxsat bor degan gap yo'q. Ularning hammasini biz yig'ishtirishimiz kerak, tushunishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zi adashtirmasin. Doimo o'zining ta'limotlariga amal qilgan holda noxushliklardan chetlab, baxt-saodatga erishib borishimizni nasib etgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.